Arctic Salon Slavla Umidjon Gamer qarichi bugungi videomizda mazaa qilib Minecraft o'yinini dam olish harakat qilamiz. Ustiz sizlar videomizga like va podpiskani bosib qo'yinglar. Qani bo'lmasamizga ketdi. Tek qarichi do'stlar, men hozir mer rolidan kelaman va mer menga ish buyurdi. Qarichi hamma jirimnidagi hamma agarotlarni to'g'irlab chiqish. Bu ish menga to'g'risini aytsam juda ham yoqadi. Va birato'la sizlar bilan ham gaplasha olaman. Bola streamimiz juda ham qiziqarli bo'lgani. Bo'lganmi, bo'lmadimi, bilmadim-ku. Lekin sizlarga yoqdi deb umid qilaman. Qani. Tek mana. Do'stlar, merdan oyligimizni olishimiz kerak, chunki o'sha bir oy bo'ldi. Tomorqalaga qarayman, lekin hali ham oylikni bermadi. Tek. Ortiq qo'ygan do'stlar, biz merga beramiz. Mer bo'lsa bizga pul beradi. Faqat do'stlar, mer dodalarning zamonidan qolib ketgan. Unda faqat izmirut manda bo'lsa dollarlar bor. Tek unant qoldi. 13-chi qishloqdagi mashhur daraxtlar. Do'stlar, ovozim past borayotgan bo'lsa men bor uzr. Yo, dirs-dirs bo'lib ketdi. Qani endi bu yoqni ham ekib chiqamiz, kartoshkalar. Vox, juda ham chotki. Bir gap bilan vashe zo'r desam to'g'ri yetgan bo'laman, ta'riflagan bo'laman. Mana bu mer uyi. Ana mer xom tovalari bilan turibdi. Biz soat necha bo'libdi o'zi? 12:40. 12:40 bo'libdi. Abitlanadigan vaqt, lekin hali ham men qornim ochgani yo'q. O'zi ertalab choy ham ichmadim. Ertalabdan bir shu qishloq yugur-yuguri. Do'stlar, albatta videomizga bir dona like va podpiska bosib qo'yinglar. Albatta sizlar like va podpiska bossanglar, videolarimiz kachit va chotki bo'ladi. Tik, bo'ldi. Ana endi mamlarni ekib chiqamiz va merroyga kiramiz va bir stak izmirut olamiz. Chunki yo'q, bir stak emas, 3 stak, chunki mening oyligim 2 stak izmirut. Butun jeriyani ishlar. Mer, assalomu alaykum. Nima bo'ldi? Qarochi, mana butun qishloqni anu fermasi degan narsalar va siz sunugingizga qo'p qo'yaman. 2 stak oyligim, 1 stak ishlaganim. Na buncha yarim stakon. Ha, mayli. Do'stlar, ko'rdinglar, bitta bo'sh resim biz o'rgim kelyapti. Bo'ldi. 2 stak izmirut. Bo'ldi. Yarim stak deganda ko'rsanglar, mayli. Hali surishib ketadigan vaqtlarimiz ham bo'ladi. Boshimdagi kepkam ham kepkada kepka ham deb bo'lmaydi, shapkam ham eskirdi. Yengilashim kerak. Mana mani pasportim. Uzi 1.5 bo'pti, qaraylik. Vaqt qatki ketyapti, men tushunmayapman.
Yani nima qilsak bo'ladi? İyi. Nima? Yo'mma yo'q. Mashina mı? Nimaga buni rangi yo'q? İyi. Yo'mma yo'q. Temasligi kerak bunga. Skor zo'r ekan. Menimcha bu Toyota'da. Toyota. Toyota degan qattan bilinsangiz, Toyota rullaridan. What the fuck? Mana telefonimga mana videoga olib qo'ysam bo'lmasmidi? Yo'mma yo'q. Hamma tek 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 ana endi nima qilamiz desanglar bilmadim. Men uyimda telefon o'ynab o'tiraman va barchaga xayr desa video ko'rganingiz uchun atushi rahmat.